Omonmisiz, azizim. Bu dunyoning nomlaridan biri hisobli dunyo. Nima uchun? Chunki biz har bir qilgan ishimizni, xatti-harakatimizni, o'tayotgan vaqtimizni, umrimizni hisoblashga o'rganib qolganmiz. Agar sizning chin ma'nodagi boyliklaringiz qancha degan savol bersak, siz nima deb javob berardingiz? Ishonamanki, siz moddiy boyliklaringizni emas, aynan ma'naviy davlatingizni bizga birma-bir sanab ketardingiz. Chunki asl haqiqat ham shunda. Biz ma'naviy boyligimiz, qadriyatlarimiz bilan chindan ham badavlat sanalamiz. Bugungi suhbat mana shu mavzuda. Har birimiz uchun qadrli bo'lgan ne'matlar bor. Bu moddiy ne'matlar, bu ma'naviy ne'matlar. Aynan ma'naviy ne'matlarimiz bizning qadriyatlarimizni tashkil etadi, to'g'rimi? Siz uchun nima qadrli bo'lgan shu hayotingizda, Muzaffarbek? Mana biz san'atkorimiz, ijodkorimiz. Ijodingiz orqasidan, shu san'atni orqasidan tabiiyki bir yurtlar kezishga to'g'ri keladi. O'zga davlatlarda bir nima deydi, ijodiy safarlarda bo'lishga to'g'ri keladi. Bir voqea hech esimdan chiqmaydi. 2008 yili Yaponiya davlatining Tokio shahrida ijodiy safarda bo'ldik. Ijodiy safarda bo'ldik-da. Endi mana bitta odatim borki, qaysi davlatga borsam, o'sha davlatni avvalambor xalqini kuzatishga harakat qilaman. Va urf-odatlari, u xalq ko'proq nimaga e'tibor beradi? Qaysi qonun-qoida bo'yicha yashashga harakat qiladi? Shu narsani kuzatishga harakat qilaman va meni ham nima deydi? O'sha qolib ketishga harakat qilaman. Ya'ni kim o'sha xalqqa urf-odatini, qadriyatini hurmat qilgan holda. Shu kunlarning birida Tokioda o'zingiz yaxshi bilasiz, asosiy transport turi bu metro. Metroga chiqdik jamoamiz bilan-da. Keyin xalq shu kuzatishni boshladim. Endi ularda menimcha shu narsa urf-odatmi bilmadim yoki tabiiy holmi bilmadim. Bizga o'xshab ularda yoshi ulug' insonlarga joy berish uchun unaqa urf emas ekan, odat yo'q hol ekan, masalan, chiqdimi? O'tirgan odam o'tirar ekan, unaqa turib, birovga unaqa joy berib, unaqa narsa kuzatmadim. Bir yosh juda ham keksa ayol chiqdi metroga, vagonga. Endi biz o'tirib ketyapmiz. Keyin qarasam, hech kim joy bermadi. Men sal uzoqroqman. Keyin o'rnimdan turdim-da, hali kampir oldiga borib, endi ularni o'sha rasm-rusum bo'yicha bunday egilib, ta'zim qilib salom berdim-da. Endi yapon tilini bilmaymiz, qo'ldan kelgancha o'sha ingliz tilida "Sidan please" dedim. Desam tushunmadi hali ayol. Keyin qo'lidan asta ushladim, kampir yetalab kelib o'tkazdim. O'tkazdim, hali ayol kampir jubr boshqacha bo'ldi-da, keyin uch marta egilib ta'zim qilib, keyin o'tirdi. Keyin tepasida shu metroni hali dastagini ushlab ketyapsam, ko'zimni uzmasdan qarab ketardi. Endi unga bir erish tuyuldim, bilmadim endi, boshqacha tuyuldi shekilli endi. Keyin birozdan so'ng nariyoqda bir joy bo'sh edi, borib o'tirdim. Hali kampir tushadigan vaqt keldi-da, tushdan oldin mani oldimga keldi. Kelib uch marta ta'zim qildi-da, rahmat deb, keyin tushib ketdi. Keyin menga bir boshqacha ta'sir qildi bu narsa. Nimaga endi bir arzimagan narsaga shuncha bir e'tibor, shuncha bir ta'zim, shuncha bir tashakkurnoma. Biz shu qadriyatlar bilan o'sib ulg'ayganimiz uchun bizga bu narsa juda ham bir olam shumi tuyulmaydi. Lekin boshqa millatlar nazdida mundoq olib qarasa, bizni shu qadriyatlarimizni ular kerak bo'lsa darslik qilib farzandlariga, nabiralariga, umuman xalqiga o'rgatsa bo'ladigan qadriyatlarimiz bor. Muzaffarbek, oila sohibisiz, farzandlaringiz bor-a? Albatta. Nechta farzandingiz bor? Xudoga shukr, ikkita o'g'lim bor. Ikkita o'g'il katta bo'lib qolishdimi? Albatta, bittasi, kattasi mana 9-ni bitirdi bu yil, kichkinam 6-sinfni bitirdi. Ancha katta bo'lib qolishdi rostdan. Endi bitta savol qizig'idi menga, Muzaffarbek, siz qaysi qadriyatlarimizni shu farzandlaringizda ko'rishni istardingiz yoki tarbiyalagansiz, o'rgatgansiz, ha? Endi
ota-onaga bir narsa qiyinki, farzand tarbiyasi qiyin. Sababiki farzandingizga bunday bo'l, bunday bo'l deyish kerak yo'q. Uning uchun siz o'zingiz qilib ko'rsatish kerak oilada. Sizga qaraydi-da bola olib qaraganda video kamera. Ko'zi sizga tushgandan keyin bola shu sizni hayotingizga yozadi va o'zingizga oyna qilib ko'rsatadi. Mana mashu men sizman deydi. O'shaning uchun har birta bosgan qadamimizda juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak chunki biz mana ota-onamizga qanday munosabatda bo'lsak, mana misol uchun telefon orqali yoki shu uyga borganda, ota-onani bag'riga borganda biz nima harakat qilsak, qanday muomalada bo'lsak, farzandimiz bizga xuddi shu muomalada bo'ladi. Duo ko'ramizki, ayolim ham aytadiki, otasi ko'ryapsizmi deydi. Siz ota-onangizga shunaqa munosabatda bo'lasiz, ko'proq kim bilan muloqot qilsangiz, farzandlaringizdan xuddi shunaqa deydi. Keyin yana bir yaqinda bir voqea bo'ldi. Mashinada bir safarga ketayotgandik. Uydan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Qo'ng'iroq bo'ldi-da, gaplashdim, keyin telefon go'shagini qo'yib, keyin yonimdagi bir do'stim so'rab qoldi. "Hozir kim bilan gaplashdingiz?" dedi. "Ayolim bilan" dedi. "Nimaga sizlab gapirdingiz?" dedi. Endi u sherigimga bir g'alati tuyuldi shekilli. Keyin men unga savol berdim. "Ko'chada begonani ham sizlaysan-ku. Bu o'zingizning ayoling bo'lsa, nimaga sizlab mashinaga kelyapsiz?" U avvalambor o'sha farzandni onasiga bo'lgan hurmat va sizni kelajagingizga bo'lgan hurmat. Endi yana bitta narsa bor. O'sha qizni ota-onasi sizga ishonib omonat qilib berdimi? Shu omonatga xiyonat qilish kerak emas deb o'ylayman. To'g'ri. Qarang, Musobarbi, aslida qadriyatlarimizda hammasini asosida insonga bo'lgan hurmat, mehr-oqibat yotadi. Bizning xalqimiz insonparvar. Odamlarni yaxshi ko'radi, ularni ko'nglini olish xohlaydi, ularni xursand qilish xohlaydi. Qarang, bu qanaqa yaxshi qadriyatda aslida. Hech demak qadriyati yo'q millatlarda, o'sha o'zgaga hurmat yo'q. Qanaqadir o'zgani his qilish, uni xursand qilishga intilish, mana shu mehmonnavozlik qadriyatlarimiz ham o'sha insonni xursand qilishga qaratilgan asosida, to'g'rimi? Kelganida chiroyli kulib kutib olishimiz, o'sha ikkita kulcha bilan, issiq choy bilan, lutf karam bilan buni o'zi o'sha insonni hurmati baland ekanligini isboti, to'g'rimi? Agar kelganda qosh-qovog'imiz solinsa, o'shaning uchun hatto maqollarimiz ham shunaqa, bug'doy noning bo'lmasa ham bug'doy so'zing bo'lsin degan maqollarimiz bor, qarang. Mehmonnavozlik qadriyati deganingizda yana bir voqea esimga tushyapti. Mana agar bizda o'zbek millatida, o'zbek diyorida agar bir qarindosh urug' kelsa yoki ayniqsa agar chet davlatdan mehmon keladigan bo'lsa, qo'pol qilib aytganda jonimizdan bo'lak hamma narsani dasturxonga to'shaymiz. Biz shu narsani ko'rib katta bo'lib va shu narsa bizga odatiy hol bo'lgan. Va shu narsani qayerga borsak, biz ham o'zimiz shu narsani kutamizda, chunki shu narsani ko'rib katta bo'lganmiz. Bir voqea bo'ldi, 2014-yili Turkiyaning Adana shahrida Navroz bayrami o'tkaziladigan bo'ldi. Shu yerga meni taklif qilishdi-da. Shu yerda bayram dasturini o'tkazadigan bo'ldim, konsert berib. Kim bir o'sha Adana shahrining bir fuqarosi keldi-da. Adana shahriga kelib, agar Adana kabob yeb ketmasangiz, bu bizga uyat bo'ladi. Men sizni hozir bir mehmon qilay dedi, bir Adanaga kelib, shu Adana kaboblardan yeb butun umri bir esida qolsin dedi. Endi men endi tabiiyki, biz o'sha yurtimizda qanaqangi mehmondo'stlik bo'lsa, mehmondo'stlik bo'lsa, men shunaqa dasturxon kutdim ochig'iga. Endi hozir bir boshqacha bir anaqa bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Keyin bir payt haligi odam ketdi-da. Bir qo'lda bir paket bilan keldi. Mana sizga shu Adana kabob degani. Dedi-da, o'zi aslida bu ham to'g'ri. Endi olib qaraganda haligi isrofgarchilik yo'q, shu bir dona Adana kabob va bitta idishda bir ichimlik bo'ldi. Bu shu narsa bilan meni mehmon qildi. Endi biz boya yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, biz haligi bizni qadriyatlarimizda, mehmondo'stligimizda
ikkita odam keladimi, bitta odam keladimi, o'shani 12 kishilik stolni to'ldirib, noz ne'mat to'kib tashlaysiz, hali yesa yemasa bu nima degan dalolat beradi? Shu bizning o'zbeklarning mehmondo'stligi, shu qadriyatlarimizga sodiq qolishlik, shu inson xaf bo'lmasin, shu ko'yini cho'kmasin degan maqsadda borimizni beramiz. Yo, ularda sal boshqacharoq, chunki ularda qadriyat shunaqa. Ularda biroq xafa ham bo'lmaydi. Keyin yana bir narsani aytamanki, yana shu bir chet davlatga murojaat qilamiz. 2006-yil mart oyida Germaniyaning Gamburg shahrida yana bir festival bo'ldi. U yerga ham bordik-da. Festival yakunlanishda bugun banket bo'ladi deydi. Bitta ovqat olib keldi va qo'limizga ikkitadan jeton berdi. Mana bar dedi. Xohlagan ichimliklardan ikkita olib ichasizlar dedi va mana shu ovqat dedi. Bitta ovqat qo'ydi. Mana chiroyli suhbat bo'ldi, shu bilan banket yakunlandi. Demoqchimanki, ularning mehmondorchiligi yakunlandi. Ularda shu urf-odat. Demoqchimanki, solishtirib qaraganda Xudoga shukr qilish kerak, bizning qadriyatlarimiz ancha muncha ustun. Chunki bizda bir narsa turadi-da, xafa bo'lmayaptimi-ekan degan narsa bizda nazarda turadi. Ularda unaqa narsa yo'q boshqa davlatlarda. Siz xafa bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? U o'sha o'zini xohlaganini qiladi-da bo'ldi. Sizni ko'yingiz bilan ish bo'lmaydi. Bizni birinchi qiladigan ishimiz u odamni ko'yini bilan hisoblashamiz. Bizning qadriyatlarimizni rohatligi ham shu yerda. Ko'ngilni olishdan bir ulug' ishi yo'q. Bizning qadriyatlarimiz hammasi ko'ngil bilan bog'liq. Azizim, biz o'zimizga taalluqli bo'lgan buyumlarni yo'qotib qo'ysak, aziyat chekishimiz bor gap-a? Uning o'rni bilinadi. Hisobini o'ylab anchagina xafa bo'lamiz. Ammo ko'zga ko'rinar ko'rinmas bo'lgan milliy qadriyatlarimizdan judo bo'layotganligimizni sezganimizda qanday ahvolga tushamiz? Hozir-ku buni sezmasligimiz mumkin, ammo yillar o'tgan sari bizning zurriyotlarimiz voyaga yetar ekan, ularning ta'limi odobida, hayotida, axloqida mana shu qadriyatlarning o'rni yo'qligi sezilib qolsa, bu anchayin kulfatlarga sabab bo'ladi-ya. Demak, e'tiborimizni, nazarimizni aynan mana shu milliy qadriyatlarimiz bardavom bo'lishiga qaratsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Siz bu haqda ham o'ylab ko'rasiz degan umiddamiz. Omon bo'ling, azizim.